Xullas, salam. Bu Texnoflow. Man Sadullah Abdullayevman. Faris. The grills in my mouth bubble as a freeze with the grills in my Yangi yilda Yangi yillik Sigma podcast soni chiqadi. Yo, rostdan Yangi yilgi Sigma podcast bor va video nosida havolani qoldirib ketganman ko'rishingiz uchun. Demak, Texnoplov jamoasi, Teacher Azam, xuddi shunday, Dervish Not va Kunduzi hammamiz yig'ilib birgalikda umumiy podcast o'tkazdik. Yangi yilni birga nishonladik, birga kutib oldik. Bitta ko'ringlar, boshqacha bo'ldi. Bitta bu yoqqa qarab olinglar. Mana afsonaviy tripun boshlandi lekin aeroportda o'zi. Fariza afsonaviy tripi hali aeroportda boshlanib bo'ldi. Pasport kontroldan hammamiz o'tib bo'ldik. Qarasak, Fariz yo'q. Xotirdaman. Neman yopib yuborishmayapti, kal bo'lgani uchunmi? Chiqdi oxiri, bir 20 minutda chiqdi. Alohida ofisga olib kirib ketishibdi bechorani, tekshirgani. Noma'lum nega shubhali odamdek ko'ringan dedi. Ha, o'zi Gruziyaga boramiz deb o'ylamadik, birdaniga bizani Gruziyaga taklif qilib qolishdi. Ha, ketdi deb bir bitta narsani tushunib qoldik, voy, odamlarga yangi yilga u narsa ko'rgani kontent qila olamiz aku deb o'yladik-da, darrov sizlarga bitta YouTube sonni olib qo'ya qoldik. Birinchi bo'lib biz Tbilisiga keldik, bu Gruziyaning poytaxti va Gruziya haqida o'zi aytib beradigan bo'lsam, u tosh davriga qadar borib taqaladi va sal oldinroq o'tsak, 4-asrda masalan Gruziya hududida turli qirolliklar paydo bo'lgan va ana o'sha paytni o'zida Gruziya xristianlikni ham qabul qilgan va ushbu faktor bayroqning ko'rinishiga ham ta'sir ko'rsatgan. Ahamiyat bersangiz, bayroq 4 qismga bo'lingan. Bu degani Gruziyaning 4 regioni xristianlikni qabul qilgan. Xullas, mayli, hozir video davomida tarixini ham aytib o'taman, har xil Gruziyaning qanaqadir qiziq taraflarini ham ko'rsataman sizlarga, faqatgina turist ko'zi bilan ko'rish mumkin bo'lgan narsalarni. Xullas, ko'p gapirmayman, boshladik. Demak, mehmonxonaga yetib keldik. Mehmonxonamiz Sheraton Grand. Hamma predvkushenyeda o'zbekchasiga ham. Nima bo'lishini kutib turibdi hozir hamma. Вау. Boshlaymiz. Mana shu Sheraton mehmonxonasi Sovet davrida hali qurilgan ekan bino, keyin karantin paytida restavratsiya qilingan ekan. Xonalarimiz zo'r. Tbilisi shahrini o'rtasida, markazda yurgan paytingizda hammasi mana mamlaqa eskicha binolar bilan binolarni mana mamlaq ko'rinishda uchrasangiz bo'ladi. Ya'ni eski ko'rinishda. Mana turizm shunaqa rivojlanadi, qarang. Mana shu Ayvani. Bular tilida Ayvon. Ayvon. Gruzin tilida Ayvani. O'zi o'rtoq so'zlarimiz juda ko'p. Forschadan, arabchadan kirgan. Ya'ni agarda mana shu balkon hozir zamonaviy texnologiya asosida ta'mirdan chiqarilgan bo'lganda bunaqangi effekt, bunaqangi shinamlik uyg'otmasdi. Mana shunda butun turizmni rivojlantirish va tarixga qiziqishni uyg'otish falsafasi mana shundan iborat. Shahar markazida mana orqada kitoblarni ko'ryapsizlarmi? Shunchaki kitoblarni qoldirib ketishadi. Kimga kerak bo'lsa, o'qigisi kelsa, kelib bemalol olib ketish uchun sotilmaydi. Shunchaki qo'yib ketilgan. Hozir biz balneologik lechebnitsaga kelganmiz. Bu yerda bizga o'zi gidimiz aytdi. Hozir mana shu joyga boramiz. O'zingizlar bilan plavka olinglar dedilar. Nega plavka ekan desa, bu sog'lomlashtiruvchi vannalar hisoblanar ekan va ular oltin gugurt asosida tayyorlanadi va shuning uchun hozir mana 40
kırışımız ablan, o şu altın gugurt kidi kildi, onun için yakışı kidemez. Mana o'sha oltin gugurtli vanna bizaga birinchi bo'lib hozir hammasini ko'rsatib berishyapti. Hozir bizaga bu yerda nimalar bor ekanligini, qanaqa protseduralar bor ekanligini birinchi ko'rsatib chiqishyapti. Ekskursiya qilib o'shanga haligacha kurtkildi yurimiz. Va hammasini prosta ko'rsatishyapti deb o'yladik. Aslida hozir hammasini sinab ko'rgani ruxsat berishar ekan, massaj ham bor ekan. Massajga hamma kayf qovardi. Anchadan beri unaqa mazza qilmagandim. Mana rastyashka ham qilishdi, ya'ni ana shu oltin gugurtli suvning tagida remellar bilan pozvonchnik tortishar ekan. Qilganimcha hamma chiqib o'tdi protseduradan, hamma kutib o'tirgan ekan. Men kutib o'tirishgan ekan hamma. O'zi Tbilisi shahrining Tbili boshlanishi issiq degani, chunki bu yerda issiq istoçniklar, ya'ni issiq suv manbalari o'rab turadi shaharni, mana bular. Bular ana o'sha bolnitsaga, ya'ni anaqa sog'lomlashtirish markaziga olib borilgan mana shu suvlar va hattoki Rim xaritalarining 1-2, 3-chi asr Rim xaritalarida Tbilago degan shahar bo'lgan ekan. Mana shu hozirgi Tbilisi, u ham Tbili so'zidan. Ya'ni issiq so'zdan. Men bu jami masjidi, Mariyoda masjid bor ekan. U shunaqa masjidki, o'ziga xosligi sunniylar va shiyalar birga namoz o'qiydi shu yerda. Mana bu joy Maydani deylar ekan, ya'ni maydon, markaz va mana bu taraf musulmoncha mahalla bo'lgan ekan. Nari tepalarda hozir otel bo'lib ketgan qaysidirlari mana shu yerlarda odam yashashgan. Aytgancha ahamiyat bersangiz, hamma yerda Ukraina bayroqlari osilgan ko'p joylarda. Xullas, bu taraf musulmon taraf bo'lgan ekan. Bu taraf yevreylik, ya'ni yahudiylar taraf bo'lgan ekan. Juda ham chiroyli shahar. Mo'jizali shahar. Biz hozir kafelar ko'chasidamiz. Shundoq sovuq bo'lsa ham ko'chada joylashgan divanchalari va ularning xodimlari kelinglar, kelinglar deb chaqirib turibdi. Hozir bizga ovqatlanish madaniyati haqida aytib berishyapti. Va bitta fakt. Gruzinlarda, gurjistonliklarda kimdir o'tib qolgan paytida ular mana o'tirish qilishadi. Musiqasiz, shirinliksiz, lekin aynan kimdir o'tib qolgan paytda ular osh yeyishar ekan. Hozir tushuntirib beryotilar, u albatta o'zbekning oshida kemas, lekin u ham osh ekan. Ko'chada mana bunday ichish mumkin bo'lgan suv manbalari mavjud. Xohlagan odam kelib ichar ekan. Paris bosyapti mana. Mana bu Tbilisining metal oynali ko'priki, eng mashhur ko'priki va ahamiyat bersangiz, mana diodlar o'chib yonyapti, to'g'rimi? Nuqta-nuqta diodlar. Bular osmondan qaraganda odam nimadan tashkil topganini azbuka Morze yordamida kod sifatida nima deydi? Koinotga signal yuborar ekan. Birinchi bo'lib bir-birimizga yetkizaylik shu ma'lumotni, keyin koinotga yetkizsa ham bo'lardi. Narioda oldingi mana ko'rsizlarmi? Faqat tepasi yonib turgan bino. Qolgan ichkarisi qorong'i. Bu eski prezident rezidensiyasi. Gurjiston parlament qo'liga o'tgan va prezidentning qo'lidagi ishlaydigan jamoa juda ham kichkina. Shuning uchun prezident rezidensiyasini shunchaki ishlatmay qo'yishgan. Ko'pincha vaqtda u bo'sh ishlatilmaydi, chunki uni isitish uchun, konditsionirovaniya qilish uchun juda ham ko'p mablag' kerak. Prezident jamoasi juda ham kichkina, ularga shuncha joy kerak emas. Prezident rezidensiyasi bo'shab turibdi dedim-ku. Mana bu esa parlament. Parlament bo'shab turmayapti, chunki premyer-ministr bu yerda prezidentdan ko'ra vest ko'proq, kuchliroq, muhimroq odam. Aytgancha Gruziyada yurgan paytingizda qizuv narsalar shunchalik ko'pki, hamma narsaga pul ishlatgingiz keladi. Uni olib ko'rgingiz keladi, buni yeb ko'rgingiz keladi. Lekin o'zim bilan olib ketgani bo'sh pul kam edi. Chunki asosiy pulimni men depozitda saqlayman. Bu safar ham asosiy pulimni depozitga solib qo'ygandan keyin birdan Gruziyaga ketib qoladigan bo'ldim. O'shanga yonimda bo'sh pul bo'lmadi. Lekin
Gruziyada ko'rib turganingizdek, pul ishlatish kerak, ovqat yeyish kerak, suvenirlarga pul ishlatish kerak. Shunga pul kerak bo'lib qoldi baribir. Shuning uchun nima qildim? TBC ilovasidan 5 daqiqada kreditni rasmiylashtirdim o'zimga. Mana shu kartaga pul tushsin deb. Restoranga boramanmi, suvenir olamanmi, bemalol xotirjam bo'lib ana shu pulni keyin ishlatib yurdim Gruziyada. Va undan tashqari yonimda TBC bankning Humo kartasi bor edi. Uni Gruziyada bemalol ishlatish mumkin. Tasavvur qilinglar, Humo kartani TBC nikini bemalol Gruziyada ishlatish mumkin. Chunki ichiga tushgan so'mni u lariga, ya'ni mahalliy valyutaga konvertatsiya qilib, sizga uni ishlatishga imkoniyat beradi. Shuning uchun kreditdan tushgan pulni mana shu kartani ichiga tashlab qo'ydim. TBC ilovasini yuklab olishingiz uchun videoni ostida havolani qoldirib ketganman. Ilovani ichida kartaga ham buyurtma bersangiz bo'ladi, hamda depozit kreditlarini ham ishlatsangiz bo'ladi. Shundoq ilovani ichida. Ishlatinglar, men esa ketdim. Aytgancha ovqat haqida bizning turimiz shunchalik ixcham ediki, gidimizani bitta hazili bor edi. Tak, odamlar tezroq obetlaninglar, bo'lmasa ujinga kechga qolamiz. Shuning uchun rostdan ham ba'zi paytlarda ovqat yeganimizdan keyin yana ovqat yegani borar edik. 1-2 marta shunaqa holat bo'ldi. Bu kim sadi ovqat yedi? To'g'ri gap, bor gap. Restoranda ovqat shunaqa shirin bo'ldiki, sizlarga videoga olgani ham ulgurmadim. Bo'l. Hamma narsani hamma yeb bo'ldi. Endi desert keldi. Etdim faqat ovqat yedik. Hamayli. Demak, ikkinchi kun biz Mtsxeta shaharining mana bu Mtsxeta shahari uni yonida joylashgan Chvari cherkovini oldiga keldik. 4-asrda mana shu cherkovdan boshlab xristianlik tarqalishi boshlagan Gruziyada. Yerda mana bu toshlarni ko'ryapsizlarmi? Bular hammasi qadimgi Gurjiston shohlarining go'rlari ekan. Mana shu yerda hammasi ko'milgan. Har biri mana shu bo'linib turgan plitalar har biri qaysidir shohning go'ri ekan. Mana shunaqa 1-2 etajli uychalardan, domchalardan tashkil topgan Mtsxeta shahri. Asosan mana odamlarni o'zi yashaydi, lekin turistlar uchun juda ham ko'p joylar moslashtirilgan bu yerda. Ya'ni masalan restoranlarga, magazinlarga, ya'ni do'konlarga asosan turistlar kelishadi va mana bu kafega o'tgan yili ham kelganmiz, juda ham ajoyib joy. Mazkur istaman. Грузинларнинг мансуси хинкали. Максимум для аромата чёрный молотый перец. Манталарнинг грузини. Грузинларнинг мансуси. Mtsxeta tarixi o'zi milloddan avvalgi 1000 yillikka borib taqaladi. 4-asrda Gruziya xristianlikni qabul qilgandan so'ng Mtsxeta mamlakatning diniy markaziga aylandi. Rivoyatlarga ko'ra, hozir men sizlarga ko'rsatgan cherkovda Iso Masihning kiyimi saqlanadi. Ana shu milloddan avvalgi paytda bu shahar Kartli qirolligi poytaxti deb hisoblangan va qadimgi dunyoning muhim savdo va madaniy markazlaridan biri edi. Lekin biz Mtsxetada to'g'risini aytsam, juda ko'p vaqt o'tkazmadik va darrov Sayrme degan joyga yo'l oldik. Faris ko'p gapirmasligiga qaramay, videoga qana qolishini qaranglar. Aerodinamikani ishlatyapti. Zora. Hozir biz Sayrme degan joydamiz. Iremi gruzinchida Kiyik degani va bu kiyiklar joyi, ya'ni kiyiklar yashaydigan joy. Va hozir biz ziplinedan, ya'ni kanatkadan tushmoqchimiz. Pastga tushib ketamiz. Bu so'ylagan nima deydi? Narsaning ustiga o'tirib tushmaymiz. Bizani boylashadi, ustimizga jilet taqishadi va tushirib yuborishadi. Hozir birinchi tushib ketayotganlarni kuzatyapmiz. Bu sonda Fariz bos 2 ta bo'ladi. Fariz bos.
Ziplinden birinci marta tüşkenimde bakır vardım. Birinci hissiyatlıydı çünkü korkunçlıydı. Sen strasla! Lekin ikinci sefer kurgenliyle de bir emanol çüşüp gittim. Çünkü aslında o kadar korkunçlıymaz eken. Daha asılıyıp duras, seken, çotken diye buradı. O kadar cekotta adrenalin yok. Hazır ise biz mıltıktan atış için maydana geldik. Не попал. Zipline'dan tushganimizdan keyin va miltiqdan otganimizdan keyin yana bitta sog'lomlashtirish markaziga keldik. Prosedura olgan tayyorlab turibdi. Ayniqsa farizga kerak. Yil bo'yi bosib kelgan. Bosadiganlar uchun poliklinika ekan. O'zi sayrami mana shunday tog'lik joy va uning o'rtasida daryo joylashgan. Navbatdagi spa'ga keldik. Thermal Spa and Wellness sayrami. Bu yerda ana shu sayrmani bloqdan chiqqan suv mana shu bassenga to'ldirilgan ekan. Ya'ni bu oddiy suv emas, bu minerallashtirilgan bloqning suvi. Mana bu yerda esa ana shu mineral suvlar bilan milkni yuvish mumkin. Manual terapiya qilishdi. Qaliga bo'ynimni sustavlar qarsillatib tashlashdi. Fuh. Yaxshi uxlaysan deyishdi bugun. Rahmat dedim. Va bilasizmi? Rostdan ham yaxshi uxladim. Afsuski biz har bir shaharda bir kun yoki bir kundan kamroq vaqt o'tkazdik. Shuning uchun darrov ertasiga Kutaisi shahriga yo'l oldik. Kutaisi gruzinlarning orasida may oyi va atirgullar shahri deb ataladi va u aholisi bo'yicha 3-chi o'rinda turadi Gruziyada Tbilisi va Batumidan keyin. Biz Kutaisi shahriga yetib keldik. Yangi kun, yangi sayohat. Nima deylardi bu o'zbekchasiga? Bagrati Kafedral Cherkovo. Cherkovo, okay. Yordam berardi. Kutaisi shahri Gruziyaning eng qadimgi shaharlaridan biri hisoblanib, uning g'arb tarafida joylashgan va g'arbiy Gruziyaning juda ham muhim iqtisodiy markaz deb hisoblanadi. Iqtisodiy va madaniy o'zi Kutaisi shahrining nomi tosh, gruzincha tosh so'zidan kelib chiqadi. Nega? Chunki shahar endi paydo bo'lgan paytda uni faqat tepa qismida odamlar yashashar edi va ular hamma narsani toshdan qurishgan. Shuning uchun tosh deb ataladi. Xuddi Toshkentga o'xshab. Brigadir, ты да снимался? Фух. Tepalikka chiqdim. Mirziyor menga "Men qo'lsiz, ya'ni ya без рук поднялся" dedi. Menga "Потому что ты Сергей без рук" dedim. Xullas, kichkina ekskursiyadan keyin biz ovqatlangani ketdik. Eski restavratsiya qilingan binoning ichida restoran bor ekan. Ana shu yerga keldik. O'zi Gruziyada bu holat oddiy. Restavratsiya qilingan eski binolarning ichida restoranlar bor. Va qarang, odamlar binolarni boshdan buzib tajab qurishmaydi. Eski haltdan turgan narsani shunchaki chiroyli saqlab, chiroyli restavratsiya qilib, uni unumli, foydali ishlatishadi. Asosiy yeyotgan taomlarimiz bu chekirtma, mana shunaqa tovuqli sho'rva, lekin sal achuro va sut qo'shilgan. Bundan tashqari Hachapuri va Himkali. Asosan shu narsalarni yeb yuramiz. Biz Stalin dam olgan sanatoriyga kelgandik kecha, lekin kechki payt kelganimiz uchun syomkani boshlamagan edim. Ko'rinishi xuddi o'sha paytlardagi Jakotda restavratsiya qilinmagan vibe ana shunaqa sovet davridagi. Bu oddiy sanatoriya emas, bu Sovet Ittifoqining Qurolli kuchlar vazirligining sanatoriyasi bo'lgan. Shuning uchun Stalin bu yerda dam olgan. Sal-pal restavratsiya qilingan xonalar o'sha, shunchaki haligi tualet, kravatlar almashtirilgan. Generallar dam olgan, ularning oilasi dam olgan va biz ham bugun Stalinga o'xshab dam olib ketyapmiz endi bu yerdan. Rastrelyat. Repressiyalarga uchrab qolishimizga sal qoldi koridorlarda.
Mana bu xonadon esa Stalinning o'zini xonasi. U mana shu yerda yashagan. Dam olgan kelgan paytlarida. Kabineti. Mana bunday balkonlari bor bo'lgan. Bu asosiy binoda alohida turgan, alohida turadigan bitta kottej. Asosiy binoda oddiy nomerlar bo'lgan. Bu esa alohida Stalin uchun berilgan va hech nima o'zgartirilmagan ana o'sha paytdan. O'sha paytda qanday bo'lgan bo'lsa, shunaqa turibdi, changga turibdi. Atiylardan o'zgartirishmagan, hattoki mana uni ishlatgan pichoq, qoshiq, vilkalar mavjud bu yerda. Mana bu yer yotoqxonasi edi. Hech nima o'zgartirilmagan. Nodiraki ham shu yerda o'sha payt. Hattoki yozgina hit bor. Shunchalik ishni o'zgartirilmagan. Aytgancha bu sanatoriyaning nomi Tsxaltubo va biz bu yerda ozgina vaqt o'tkazganimizdan keyin men ovqat yeb oldim va biz stalaktitlarni oldiga ketdik. Stalaktitlar nima ekanligini hozir aytib beraman. Da. 25 million yil avval bu yerda suv bo'lgan va kontinentlar qimirlashni boshlaganda mana shu suv bu yerdan ketgan va ularning o'rnida izvesnyak paydo bo'lgan. Mana shu izvesnyak kristallizatsiya orqali mana shu stalaktitlarni tashkil etishni boshlagan. Bu yerda nafas olayotgan paytingizda organizm tezroq ishlaydi, qon tezroq yurishadi va shu deb masalan, bu kasalligingiz bor bo'lsa, u ham tezroq davolanar ekan immunitet tarafidan. Va tetra g'ori tarjimada oq g'or degani, lekin mana stalaktitlar qora rangda, tepadagi stalaktitlar. Shuning uchun savol paydo bo'lishi mumkin. Aniga oq g'or, agarda stalaktitlar qora bo'lsa. Gap shundaki, qadimgi paytlarda bu yerda odamlar yashagan ekan, bu g'orni ochishganda bir nechta artefaktlarni topishgan, odamlar yashaganini isbotlaydigan va tirsakni, odam tirsagini bitta suyagini topishgan. Shuning uchun oq g'or deb qo'yishgan. Va bular nega qora bo'lib qolgan o'zi? Stalaktitlar chunki odamlar mana shu yerda olov yoqqan paytida tutun ko'tarilgan va stalaktitlarga stalaktitlar shu deb qoralashib qolgan. Vinoni ham shu yerda saqlashar ekan. Nega? Chunki harorat har doim bir xil bo'lib turadi va shu bilan birgalikda mana bilasizlar, agarda vinoni qancha ko'p saqlasangiz, uni sifati shuncha oshadi va narxi shuncha oshadi. Bu yerda saqlangan vinoning 1 yili oddiy sharoitda saqlangan vinoning 3 yiliga teng ekan. Bu degani, agarda men bu yerda sadjini qoldirib ketib 1 yildan keyin kelsam, sadji 3 yilga qarigan bo'ladi. Mana har xil odamlarning vinolari ism familiyasi bilan va sana bilan qoldirib ketishar ekan. Hozir bizni blogerlar jamoasini vinoni degustatsiya qilishga chaqirishdi va vino degustatsiya qilishdan oldin vino va vinograd haqida aytib beraman deyishdi. Va eng qizig'i shundaki, Fariz mandan kamerani o'z ichiga nega olib ketib qoldi bilmayman. Axir ishtiman aytib berman sizlarga. Okay, Kutaisi ham tugadi. Endi esa ovqat yeymiz deb biz kafetiga yo'l oldik va u yerda vinoni uyda tayyorlaydigan bitta oilani uyiga kelib, ana o'sha yerda to'xtadik. Bizani mehmon qilishdi va bu bizning oxirgi nuqtamiz edi. Mana bu mehmon do'st odamlarni uyiga kelib ovqatlanadigan bo'ldik. Hozir mana uyning egasi kveveridan, ya'ni o'sha vino tayyorlayotgan idishdan bizga vino quyib bermoqchilar. Piyolaga son beryapti, piyolani. Davayde, nachinayme отсюда. Старший наш. Старший? Косадай. Пожалуйста. Акебу
bir yıllık podpiska olgan mısınız diyorum binoga. Kimdirdan? Yeçiş. Как санаторий называется? Лапота. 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 Курортыга келдик бу ерде. Көл ортада. Бит көрсөтүп арыйлы көл. Көл ортада. Ва саламлаштырыш комплекслары мавжуд албатта. Мен ташкары корпустан корпускача мен шунака жүрүш керек экен соогуда. Бу бадан саглам болмайды. Бу бизаны саглам болмайды. Lekin harakat qilishyapti. Maxsus gruppa bilan shu uchun Gruziyaga yuborishdi. Hattoki bilmaymiz endi muvaffaqiyatga yetishadimi bu missiya yo'qmi. Lekin eng muhimi bu emas, eng muhimi bu tabiat. Soch ektirish. Bu tabiat. Ha, tabiat ekan. Xo'p. Qanaqa soch ektirish jinni bo'lganmisiz? Yuring, yuring. Soch ektirsam hamma apiska qiladi. Ha. Anaqa Texnoplov muvaffaqiyati Farizning sochi yo'qligida asoslangan. Fundament shunda. Bu bize Sheraton'a qaytib keldik. Bo'ldi bu bizning oxirgi kunimiz. Tbilisiga qaytib keldik. Davlatda aylanib kelib. Tbilisida oxirgi kun, ertaga uchib ketamiz. To'g'risini aytsam, men Gruziyada juda ham ko'p kontent olishim kerak edi. Mana shu video, bir nechta YouTube integratsiyalar, bir nechta reelslar. To'g'risini aytsam, bizga o'xshab intensiv sayohat qiladigan bo'lsangiz, qayerdadir unaqa ko'p kontent olishga plan qilish kerak emas ekan, chunki qiyin, rostdan ham qiyin. Masalan, asosiy vaqtimizni yo'lda, mashinada o'tkazganimiz uchun men ssenariy yozolmadim, chunki vestibulyarni apparatim menga imkoniyat bermadi bu narsaga qo'ynamang edi agar yozsam mashinaning ichida. Xonamdagi xonamdan chiqsam mana shunaqa narsalarni ko'raman. Va bum, biz Toshkentdamiz, hozir ertalab soat 4, montaj qilyapmiz, videoni tugatyapmiz. Ko'zoynakni ham men olib tegarchilik uchun taqmaganman, shunchaki juda ham charchaganman va siz bu narsani ko'rmasligingiz uchun taqib oldim. Endi shuncha sayohat qilganimizdan keyin siz so'raysiz: "A xo'p, necha pulga tushdi sayohat?" Qaranglar, ularni oyligi bizaniki bilan taxminan bir xil, 200-300 dollardan boshlanadi. Shuning uchun ko'chadagi narxlar ham taxminan shunaqa, bizadagi taxminan. Agarda samolyotga chipta oladigan bo'lsangiz, u yoqqa bu yoqqa borib kelish 250 dollardan boshlanadi. Mehmonxonalar 30 dollardan 100 dollargacha, masalan, Sheratonda biz turgan nomerlarimizda 100 dollar turgan. Ovqatlanish, agarda restoranda ovqatlansangiz, taxminan 20 dollar kishi boshiga va agarda shopping-mopping qiladigan bo'lsangiz, u o'zingizga bog'liq bo'ladi. Asosiysi, sayohat qilinglar sharoitga qarab. Pul kammi, pul ko'pmi, qayerga imkoniyat bor bo'lsa, o'sha yerga borib kelinglar, chunki bir kuni pulingiz bo'ladi, lekin energiya va sog'liq bo'lmasligi mumkin. Tasavvur qilinglar, masalan, sayohat 1000 dollar, 2000 dollar tursin. Agarda mana shu 2000 dollarni butun umr mobaynida topadigan pulingiz bilan solishtiradigan bo'lsangiz, qanaqa kichkina bo'lakdek tuyuladi va mana shu kichkina bo'lakni sayohatga ishlatishingiz mumkin. Va sayr mobaynida olgan hissiyotlaringiz esa butun umrga saqlanib qoladi va bebaho bo'lib qoladi. Shunaqa gaplar texnoshpazlar. Mana shunaqa kutilmagan yangi yilga son bo'ldi. Siz Technoplov kanal dedingiz va oxirgi gapim, qayoqqa bormasangiz ham baribir bir pasta osh sog'inib qolar ekansiz. Reklama qilib ketaman, yaqinda eslatib o'tmoqchiman, Technoplov osh markazi ochiladi. Ochilganda qayerda ekanligini va qayerga borish kerak ekanligini eslatib qo'yaman. Kelayotgan yangi yillar bilan, agarda hali kirib kelmagan bo'lsa, sog' bo'linglar, omon bo'linglar, sayohat qilinglar. Grand Adieu Samsung. Saros Taunas. Bosha Academy of 7 Token. Da tam verognem boshusina Osamovlevi chamadane chemigite Osamovlevi medam akhet portokhlis bakhsh Osamovlevi medam akhet velakhan Zavodovel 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 Bosha Academy of 7 Dokum Datam Gerovnem Bosha
Sicume mi ta sloge ce